Buni сразу bitirganimdan keyin qaysi bitsin, agar Kamil yutib qolsa, сразу Kamil qilaverasizlar. Oraylik. Kamilga kuching yetmaydi. Gaplashamiz shu vaqt. Kamil mazam hozir. Man erkak bilan jag'ingni sindiribdi. Man sani jag'ingni shunchalik qilib Men qo'yaman. jag'imni hech kim Ne, qara, sindirmagan. ovqatini qo'yasan. Ne, qo'yasan. Ko'rdik, Ovqatini. hali ko'rdik. Erkak bilan kelganda ko'rdik, urib o'tib ketaman deb o'pishmading hali ham. Biza mehmonda, mehmonni biza уважать qilamiz. Mehmonni Mehmonni hamma уважать qiladi. Bu Ha. dunyoda hamma mehmon. Ha, mehmonni уважать qilamiz, qaraymiz, e'tibor beramiz. Unga borki, Ha. qara, nada mazasini qochirib qo'ysa ham aqlimiz yetadi-da. Lekin qara deymiz. Aqli yetmadi-ku. Ha, manga qara. Aqli Yoshlik aqlim yetib kelgan. Mani yoshim payti san endi mayli yurgansan, mayli yoshing katta, aksariyat necha yurgan tursan. Mani arkamga qarasang, man endi kirib kelyapman bu yerga. Mana endi man aytganman-ku, 8 bo'lib 9 bilan король bo'lganman deb. Man kirib kelaman, man senga ko'rsataman qanaqa. Media qilasanmi, unaqa qilasanmi? Bu yerdagilar 8-sinf emas. Bu Ha, yerda katta manga qara. Man senga aytib qo'yaman, manga qara. Man seni qochirib qo'yaman san. San bilan Mazamni qochish uchun kletkaga kirib man san bilan gaplashmayman. Kim bilan gaplashasan? Mana shu o'zi san bilan gaplashadi. Ha, bu mazasi qochib bo'ladi. Bo'ldi, ko'rasan. Ha, Ishlab ko'rasan. o'yin o'tir. Xohlasang ikkoving birga chiq men bilan. Bo'ldi, o'sha payt gaplashamiz. Ikkoving birga chiq, Shu vaqt ikkovingga gaplashamiz. mazangni qochiraman. Shu vaqt gaplashamiz. Ketdik. Let's go.